Jimgina o'g'limga qarab yuradi. Pulni berib bo'ldingizmi? Ha, Meni o'g'lim. ana uygacha pul so'radi-yu. Kim bu? Bular Menga ayo, uyatsiz. Beradigan narsalarni qaytarib oladigan odamni. mayli. Qizni bir falokatdan asrabman-da. Pochchayning narigi oilasi bormi? Xo'sh, o'sha bilan keyinroq shug'ullanaman degandim, esingda bo'lsa. Qaysi uyga boramiz? Bilmadim. Bolani bermagan sensan. Yoningda olib yurganding-ku. Kasal odamga qanaqa qilib bolani berib qo'yish mumkin? Men doktor bilan ko'rishim kerak edi. Bo'pti. Mashinani ham qaytarasan. Shunga keldim. Yo'q. Sen meni aldayapsan. Maftuna qayerda? Nimaga qaytarishim kerak? Qaytarmayman. Lekin olgan narsangni hammasini axir sen bir kun ham xotinlik qilmading-ku. Vazifasini bajarmagan ayol Bu odamni men ostonamda ko'rmay. meni davlatimni qaytarib bersin. Buni qarang. Menga bergan azoblaringiz-chi? Sen maftunmas. Kimsan? Maftunaman. Jon, Aziz, Kini yo'q. Kichkintoy. Zeriksin. Otasining kafaniga pul yig'ish o'rniga uning vasiyatnomasini kim ko'proq ulush bilan yopishini talab qilayotgan farzandlarni ko'rganda insoniyatning tugagani haqida o'ylamaslikning iloji yo'q. So'nggi bor yoxud Kechir 2 serialining 10-qismiga kelib, ssenaristchilarimiz bizni nafaqat drama, balki haqiqiy axloqiy bankrotlik ko'chasiga olib kirishdi. Kasalxonaning sovuq va tushkun devorlari orasida bir ota jon talashib yotibdi. Lekin uning atrofidagilar uchun bu shunchaki mol-mulkni bo'lishish festivaliga aylanib ketdi. Nega bizning qahramonlarimizda vijdon o'rniga kalkulyator ishlaydi? Otaning nafas olishi qiyinlashgani sayin uning yaqinlarining ishtahasi ochilib borayotgani shunchaki jirkanchlik emasmi? Bu qismda mantiq qidirishning foydasi yo'q, chunki hamma narsani pul va ochko'zlik boshqarmoqda. Ayniqsa, Noima va uning oliyjanob yigiti o'rtasidagi suhbatlarni eshitganda odam o'z qulog'iga ishonmay qoladi. Nahotki otaning hayoti shunchalik arzon bo'lsa, har bir sahna bizga shuni eslatadiki, ba'zi insonlar uchun hatto o'lim to'shagidagi yaqini ham shunchaki pul undirish uchun navbatdagi imkoniyatdir. Otaning ko'zlaridagi o'sha og'riq va umidni ko'rmayotgan bu ko'rnamaklar ertaga uning o'rniga o'zlari tushib qolishini o'ylasharmikan? Noima va uning o'sha Superman yigiti haqida gapirmasak bo'lmaydi. Bu yigitning vijdonsizligi hatto ammaning kirdikorlarini ham yo'lda qoldirib ketdi. Bir insonning hayotini saqlab qolish uchun ozgina yordam berib, so'ngra Noimadan buning uchun xizmat haqqi talab qilish bu qaysi insoniylik mezoniga to'g'ri keladi? Bu yigit Noimani sevmaydi. U shunchaki Noimaning oilaviy boyligiga qaratilgan investitsiya loyihasi bo'lib chiqsa-ya. Noima esa go'yoki yigitining har bir so'zini ilohiy amrdek qabul qilib, otasiga bosim o'tkazishga tayyor turishi uning tarbiyasizligi emas, balki butunlay hissizligidan dalolat. Nega bu yoshlar kattalarning mehnatini faqat chek yozish deb tushunishadi? Yigitning Noimaga "Men senga yordam berdim, endi menga to'lashing kerak" degan ohangda gapirishi bu sevgi emas, bu ochiqchasiga tijoratdir. Noima esa bu sevgi deb o'ylagan narsasi aslida uni tubsizlikka yetaklayotganini qachon tushunib yetadi? Ota palatada jon berish arafasida turganda Noimaning tashqarida pul miqdorini kelishishi bu serial tarixidagi eng sharmandali sahnalardan biri bo'lib qolishi aniq. Nahotki u o'z baxtini otasining hayoti evaziga sotib olmoqchi bo'layotgan bo'lsa, lekin bu xaos ichida farishta niqobini kiyib olgan Maftunaning paydo bo'lishi vaziyatni yanada chigallashtiradi. Ota Maftunani ko'rganda go'yo o'limni ham unutib hayotga qaytgandek bo'lishi bu haqiqiy g'iybat mavzusi. Maftuna rostdan ham otaga shunchalik kuch beryaptimi yoki u shunchaki hamma yomon politseyskiy rolini o'ynab turganda
o'zini yaxshi farishta qilib ko'rsatayotgan makkora strategmi? Uning otaning qo'lidan tutib, shirin gaplar bilan uni tinchlantirishi Noimaning jahlini chiqarmasligi mumkin emas. Noimaning ko'zlaridagi hasadni ko'rdingizmi? U otasining sog'lig'idan ko'ra Maftunaning otaga yaqinlashib, merosdan ko'proq ulush olishidan qo'rqmoqda. Maftuna bu oilaga nimaga kerak o'zi? U o'zining maxfiy rejasini qachon amalga oshirishni boshlaydi? Ota nima uchun o'zining haqiqiy farzandlaridan ko'ra bu sirli qizga ko'proq ishonmoqda? Balki u Maftunada o'zi yoshligida yo'qotgan qandaydir haqiqatni ko'rayotgandir. Ammo bir narsani unutmaslik kerak. Maftunaning sukuti har qanday baqiriqdan ko'ra xavfliroq bo'lishi mumkin. Uning duolari ortida aslida nima yashiringanini bilganimizda, balki Noima bizga juda sodda bo'lib ko'rinmay qolmasmikan? Qism yakuniga yaqinlashgan sayin oila ichidagi bu taranglik shunchalik yuqori nuqtaga yetibdiki, endi bitta so'z hammani yakson qilish hech gap emas. Noimaning yigiti o'zining so'nggi talabini ochiqchasiga e'lon qilganida, Noimaning ko'zlari qinidan chiqib yoyazibdi. Bu talab Noimani nafaqat pulsiz, balki butunlay or-nomussiz qoldirishi mumkin bo'lgan shartmi? Ota esa kutilmaganda hushiga kelib, atrofidagi barcha tomoshani ko'rib turgan bo'lsa-chi, uning ko'zini ochib, Noimaning vijdonsizligi va Maftunaning mehribonligiga guvoh bo'lishi bu serialning haqiqiy yakuni bo'lishi mumkin edi. Ota sog'ayib ketishidan hammadan ko'ra Noimaning yigiti ko'proq qo'rqayotgani sezilib turibdi. Chunki ota oyoqqa tursa, barcha bankomatlar yopiladi. Maftunaning otaga pichirlab aytgan o'sha so'nggi gapi nimani anglatadi? Nahotki u otaning yashirin vasiyatnomasi haqida hamma narsani bilib bo'lganmi? Oila a'zolari bir-birini tiriklay yeyishga tayyor turgan paytda ota o'zining so'nggi qarorini e'lon qilsa, kim bu uyda omon qoladi? Har bir nafas, har bir duo va har bir xiyonatning badali qimmat bo'lishini ular bilisharmikin? Yoki bu kecha shunchaki yangi bir tojiyaga ulanib ketadimi?